Kim olib keldi buni sizlarga? Hay, buni kim olib keldi sizlarga? Bu kim olib keldi sizlarga? Ma, ikkita non olib keldim. Je. Mana kim olib keldi, gul? To'rtta ham olib keladimi, qaysi biringga? Voy ifloslar. Sizlar nimadir qilyapsizlar-da, kimgadir yaxshi gapiryapsizlar. Kulib qarayapsizlarmi birontasiga? Kulib qaraganga beryaptimi? Voy bular. Shuning uchun ham sizlarga kiygim kelmaydi. Qizlar kvartirasiga keldim, ko'tim kuyapti. O'lagan. Voy onasini emsin, yana kirgandan qo'yib qo'yibdi shopam, ko'rsin, bizga baqirsin deb. Istoriya olyapman. Men kelsam, mana mana qaranglar, men shu men kelishim kerak, mana shular gulni ko'rishim kerak, ko'tim kuyishi kerak. Shularga qo'ygan bu. Voy.